O'rtoq, muzlama yapsanmi? Ha, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sovuq. Nimaga o'tirsanmi? U qizni dadasi bilan aloqaga chiqish qiyin bo'lmadi. Qanaqa qilib? U qizni dadasi meni dadam bilan o'rtoq ekan. Ha. Dadasi Rayxonani dadasiga Jamol bilan ishqiy munosabatda yurganini yetkazib qo'ydi. Shunaqa degin. Qayerga boramiz? Ovqatlanishga. Buni yuvish kerak. Ketdik, buni yuvamiz. Bugungi tushlik mendan. Ketdik. Ketdik. Keling o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelganingiz uchun rahmat. Mendan xafa bo'lmang, maylimi? Meni savollarim ko'payib ketgan. Sizning hayotingiz to'g'risida. Yillar davomida, yillar jarayonida siz ijod qilib keldingiz. Aynan ko'zingiz ojizlik vaqtida. Lekin bu savollarim ko'pchilikni qiziqtiradi. Sizning hayotingiz ham qiziq. Siz bilan ko'rishimdan maqsad aynan siz to'g'risida kino ishlamoqchiman. Aynan sizning hayotingiz to'g'risida. Bilmadim, bunga qanchalik erisha olaman, yo'q. Sizdan qay darajada savollarimga javob ola olaman, buni bilmayman. Lekin sizning hayotingiz men uchun qiziq. Bilasizmi? Aynan sizning umr yo'lingiz ko'pchilik uchun ibrat bo'lishi mumkin. Bilasizmi, odamzod kimnidir umr yo'ldan emas, atrofida bo'layotgan har qanday hodisadan ibrat olish kerak. Shunday yashash birmuncha oson bo'larmidi? To'g'ri. Lekin men bu borada siz bilan gaplashaman deb juda ham ko'p bog'lanishga harakat qildim. Tushunyapsizmi? Lekin har doim nimadirlar menga to'sqinlik qilardi. Shahlo. Bilasizmi? Ko'zi ojizlar har doim ham yovuz bo'lavermaydi. Men unday demoqchi emasdim. Menga hayotingizni gapirib bera olasizmi? Nimadan boshlasam ekan? Bu sizga rostdan ham qiziqmi? Albatta qiziq. Bilasizmi? Nega o'ylanib qoldingiz? Ha, mayli. Bir boshdan boshlayvering. Zerikmaslikka va'da beraman. Bilasizmi? O'zi boshidan meni tug'ilishim muammolar bilan boshlangan. Tushunmadim. Ko'zi ojiz bo'lib tug'ilganim hamma uchun muammo bo'lgan. Hamadan ko'p onam jabr ko'rdilar. Guldek umrlarini men uchun sochib yubordilar. Otamning meni deb oilasidan voz kechishi hammasidan ham og'ir botgan. Axir qanday qilib bizni bolamiz bunday bo'lishi mumkin? Bu meni bolam emas. Nimalar deyapsiz? O'z bolangiz-ku. Bolada nima ayb? Uni nogironlar uyiga topshiruvar, tushundingmi? Menga ko'zi ko'r o'g'ilni keragi yo'q. Tug'ma ko'r bolalarni bilaman. Ularning ko'zi hech qachon ochilmaydi. Tavba deng, Samat aka. Hammasi Xudodan-ku. Men to'yga ketyapman. Xizmatdan kelganimdan keyin mana bu ojiz bola uyda bo'lmasin, tushundingmi? Unaqa demay Samat aka. Qayerga topshiraman bolani? Unaqa demay men bolani hech qayerga bermayman. Unda men qaytib kelmayman. Meni kutmagin.
o'zimni jigarimni qana qilib beraman? Kechir meni. Ojizonini kechir. E'tibor bilan. Eshitib ol bitta. Sol mi do. Sol mi do. Aniqroq eshit, aniqroq. Sal xato aytyapsan. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolam olib kelgandim. Bir eshitib ko'rasizmi? Xo'p, juda yaxshi. Assalomu alaykum. Qani yigitcha? Assalomu alaykum. Qo'lingizni olib qo'yaylik. Ismingiz nimada? Jamoliddin. Jamoliddin. Juda yaxshi. Demak, qo'shiq aytishga qiziqasiz, shunaqami? Ha, qiziqaman. Ha. Bizga nima qo'shiq aytib berasiz? Qani, ovozingizni bir eshitaylik. Bosh yuvaydi, majnun tol bir kun. Chiqqan ekan buloq bo'yiga. Majnun tol. Yaxshi. Majnun tol. O'g'lim, sen shu yerda o'tirib tur. Men hozir kelaman. Xo'pmi? Xo'p. Qimillamasdan o'tir. Hozir. Ey, unaqa uzoqqa tepma. Ey bola, to'pni menga oshir. Oshirlar, ey. Ol. Ol to'pni. Oshir. Buni ko'zi ko'rmaydimi deyman-a? Ani ko'rkimi? Shu ko'pni ko'rmadi-ya. Nima bo'ldi, tinchlikmi bolalar? Ko'rganda boy to'pni oshirgan bo'lardi. Ko'rmaysanmi? Mana qara mana tepdi mana tep nima qilasan o'ylaysanmi o'ylaysan ber bu yoqqa mana oye mana bu yoqqa ol mana oye oshir mana hey bo'lmasa bu ko'r mana oshirmaysanmi qo'ch oyis kelyapti qo'shlar oy toba bu nima qilganlaring oye ke bolam oyijon qo'rqma bola yo'ningdaman qo'rqma Men ko'p kitob o'qiganman. Kinolarni ko'rganman. Ko'z ojizlarni qo'rqmas deb o'ylardim. Demak, bularning barchasi uydirma gaplar ekanda. Nima? Ko'z ojizlar odam emasmi? Sizni xafa qilmoqchi emasdim, kechiring. Bilasizmi, ojiz insonlarda hech kimda bo'lmagan qalb bo'ladi. Ular dunyoni, odamlarni, atrofidagi har bir voqeani ko'rmasdan turib sevadilar. Bu buyuklik emasmi? Odamlarning chiroyi yo xunukligiga e'tibor bermasdan ko'ngil qo'yadilar. Axir bu haqiqiy jasorat emasmi? Odamzod borki, har doim qo'rquv ichida yashaydi va o'zgaradi. Sizni hech qachon taslim bo'lmaslikka kim o'rgatgan? Onam. Men uchun yillar davomida zahmat chekkan onam. Onam men uchun butun hayotini baxsh etdi. Men shunchaki taslim bo'la olmasdim. Har kuni o'ylardim. Men nafaqat o'zim uchun, balki onam uchun ham yashashim kerak deb. Hech qachon ortga qaytmasligim kerak edi. Meni shundayligimcha, butun borligimcha qabul qilgan insonni. Qalbim ko'zlarini ochib qo'ygan insonni. Qanday qilib umidsizlik jariga otishi mumkin. Ustozingizchi?
Ustozim. Ustozim meni umr yo'limdagi otam. Jamoldin. Sen mana shu yerda o'tirib turgin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hozir oila kelib qoladilar. Shu yerda kutib tur. Kegin, bugungi o'tilgan darslarni hammasini qaytarib kegin. Sen bilan yangi qo'shiq o'rganamiz. Tushunarli-a? Xo'p bo'ladi. Mayli, ertagacha. Meni darsim bor. Xo'p. Ana bolani ko'rdingmi, sochini? G'alati oldirdi-a? Ko'rdim. Sochini. O'zi bor, mana qilish kerak. Meniki o'xshab oldirsiz. Voy. Yur ko'rsatamiz. Qalaysan? Kim bu? Men ismim Nozim. Senikchi? Jamoliddin. Jamol ekan. Xohlaysanmi? Uyinga borib qo'yamiz. Uyim qataligini bilasizlarmi? Albatta bilamiz. Yur. Oborib qo'yaylikmi? Oborib qo'yasizlarmi? Oborib qo'yamiz. Mayli. Yur. Biz bilamiz seni uyin qayerdaligini. O'zimiz oborib qo'yamiz, xotiramiz. Yur aqo. O'zi seni ota-onang bormi? Otam yo'q ular. Shunarli. Shunaqa degin. Yetim bo'lsa kerak. Ha, buni biz ko'rsak yetim ekanmi? Shunga o'xshayapti. Bu aniq yetim. Xolos, men yuraverib charchadim. Mana shu yerda sen bilan xayrlashamiz. O'zi ham ala olarsan. Qani shu yerda sizlar yuraverasan. Yomon qildingiz. Ey, to'xtanglar ey. O'zingizlar to'xtanglar ey. Zo'r bo'ldi. Kim bor? Yordam beringlar, kim bor? Ey, yordam beringlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Jamol olganiga kelgandim, bo'shadimi? Jamolni nomadingizmi? Shu yerda o'tirgan edi-ku, sizni kutib. Qayoqqa ketdi? Bilmasam. Jamolni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Men unda sinfdoshlardan so'rab kelay, balki ular bilishar. Hozir, hozir. Qizim, Jamolni ko'rmadingmi? Jamolni mi ko'rdim? Qayerda? Uni ko'p bolalar yetaklab olib ketishdi. Qanaqa bolalar? 5-sinfda o'qishadi. Qayerga olib ketishdi? Bilmadim. Voy. Kimdir bormi? Yordam beringlar. Kim bor? Ey bola, qayoqqa ketyapsan? Nima bo'ldi? Amaki, adashib qoldim. Uyimni topolmayapman. Topolmayapsan? Nimaga? Bilmadim. Hop, hop, oying qayerda? Bola, bilmadim. Uyimni topolmayapman. Assalomu alaykum. Jamol bola. Oyi. Bola chan. Assalomu alaykum. Oyi. Rahmat sizga. O'g'lingiz adashib qolgan ekan. Rahmat. Arzimay. Oyijon. Ukajon, bundan keyin ehtiyot bo'lib yurgin, xo'pmi? Rahmat sizga. Bolajon, men sizni juda qidirdim, oyi. Lekin topa olmadim. Bola, hech qachon qo'ymayman. Uyga ketdikmi? Yur. Sovuqqa ketdikmi? Uyga boramiz. Ovqatlanamiz. O'g'lim, havo ham sovib ketdi. Yur, uyga kira qol. Sovuq qotmadim oldin. Siz kiravering, birozdan keyin kiraman. Bola. Xavotir olmang, bolajon. Rex yonimda. Men biroz Rex bilan aylanib kelay. Hayallamay, tezroq uyga kelgin, xo'pmi? Xo'p, bolajon. Rex. Rex. Rex, shu yerdamisan? Rex. Rex. Ha. Rex. Qayerdasan? Rex. Uzoqqa ketib qoldingmi? Rex. Yonimga kel. Qayerdasan? Kechirasiz. Mana bu it sizniki emasmi? Ha. Rex meni kuchugim.
Yo'ldan topib oldim. Rahmat. Juda ham aqlli itga o'xshaydi. Rahmat. Ismim Rayhon. Men ismim Jamol. Yaxshi, tanishganimdan xursandman. Rahmat. Yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Rexos uyimizni biladi. Yuring, men sizni kuzatib qo'yaman. Yo'q, avora bo'lmang. Ovorasi bor ekanmi? Yuring. Mayli unda. O'zi aqlli kuchi edi. Ajoyib. Negadir qochib ketibdi. Nega qochib ketdi ekan? Rex, endi qochib ketma. Yonimda yur. Demak, bugungi ijroying, qo'shuv ijro etishing menga yoqdi. Seni bemalol katta konsert dasturlariga olib chiqsak bo'ladi. Rahmat, ustoz. Bugun kuylashing boshqacha, bu sevib qolmadingmi ishqilib? Yo'q. Bilib qo'y, sevgi shunday tuyg'uki. Ustoz, assalomu alaykum. Aniga, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Ke, Nozim, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi. Tinchlikmi hovliqib? Ustoz, konsert boshlagan ekansiz, shunga repertuarlarni olib kelgandim. Bir eshitib ko'rasizmi? Eshitishga eshitamiz, lekin bu yilgi konsert dasturida Jamol chiqadi-ku. Chunki bu ancha harakat qildi, tayyorgarlik ko'rdi, mehnat qildi. Qo'shiqlari hammasi tayyor. Lekin Nozim, sen siqilma. Yangi yil seni konsertga olib chiqamiz, bo'ladi? Xo'p, bo'ladi. Kelishdik-ku? Kelishdik. Bo'pti, mayli. Omad. Jamol, rahmat. Rahmat, ustoz. Mayli, sog' bo'l. Rahmat. Nima qildik? Davom etamizmi? Mayli, ustoz. Charchamadingmi? Yo'q. Demak, siz sevib qolgansiz. Sevgi. Sevgi. Sevgi bu xavfli o'yin. Nima uchun? Bolalar eshitdinglarmi, katta konsertga kim chiqadi? Har qalay, men bo'lmasam kerak. Jamol chiqar ekan. Nima? Jamol? Shunaqa. Hindu yaxshi kuylaydi. Ustoz, seni emas, uni tanlabdimi? Endi o'rtoq omadga ham bog'liq. To'g'ri gapirasan. Mayli, u ham sal tanilsin. Sizga yoqdimi? Yoqdi. Men bu yerga tez-tez kelib turaman. Yaxshi joyga o'xshaydi. Ha, juda ham yaxshi joy. Shirinliklari ham juda ham mazali. Aytgancha yeb ko'rasizmi? Mayli, mayli. Mana. Yuringlar, men bu yerga tez-tez kelib turaman. Ovqatlari juda mazali. Yo'g'i. Ha, keyin ana u yerda o'tirsak bo'lmaydimi? Shu yerdami? Qara, Layli Majni o'tiribdi-yu. Iye, Jamol. Yonida qiz chiroyli-ku. Yuringlar-chi. Qani og'zingizni oching. Ana, bo'ldi. Ha, Jamol boy. Salom. Ilhom qayerdan kelyapti desam, hammasi shu yerda ekanda. Yaxshimisiz? Nozim, qalaysan? Senmisan? Ha, menman, qalaysan? Yaxshi. Jamol, yaxshimisan? Iye. O'rta yaxshimisiz, yigitlar? Rahmat, qalaysan, yaxshimisan? Rayhon, tanishing. Bular meni kursdoshlarim. Yaxshimisiz, tanishgan do'stlarsan. Yaxshimisizlar, bolalar? Tanishgandan xursandman. Bolalar, o'tiringlar, ovqatlanamiz. Yo'q, sizlar bemalol. Biz shu yerdamiz. Yoqimli ishda. Xo'p, rahmat. Rahmat. Qani yuringlar. Juda ham yaxshi do'stlaringiz bor ekan. Ha, yaxshi. Yana shirinligingizmi? Qara orasizlarmi? Mayli. Yaxshi. Ha, o'g'lim. Bugun kayfiyating juda zo'r. To'g'ri, oyijon, bu yil juda ham katta bir konsertga ustozim meni olib chiqmoqchilar. Rostdanmi? Zo'r bo'pti-ku. Iloyim omadingni bersin, bolam. Dadang rahmatliyam doim birinchi bo'lib yurardilar.
Sen ham birinchi bo'lgin, bolam. Rahmat onajon. Xudo xolasa, el suygan san'atkor bo'lasan. Men senga ishonaman. Rahmat oyjon. Ma. Sen choy ichib turgin, men ovqatga unni. Rahmat oyjon. Juda ham yaxshi bo'pti, bolam. Bilasizmi, avvalambor sevish uchun juda ham katta jasorat kerak. Sevgan odam yo'lida chiqqan har bir sinovni yengib olsagina haqiqiy oshiq darajasiga yetadi. Aks holda sevgi shunchaki puch yong'oqqa aylanadi. Demak, siz sevgiga ishonmaysiz. Balki qachondir ishongan bo'lishi mumkin. Bilasizmi? Men ishonganimga boshqani ishontira olmaganman. Bu tuyg'u hech qachon bir yoqlama bo'lmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Nega kimgadir endi ishonishni boshlasangiz, darhol xiyonat qilishga o'tishadi? Men hech qachon ishonganlarimni aldamayman. Ishonmaganlarga esa hech nimani isbotlashni xohlamayman. Rayhon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tiravering. Bezovta bo'lmang. Rahmat. Uzoqdan ko'rib qoldim. O'tiring. Kunam ancha sovib qoldi. Konsertga tayyorgarlik qanday ketyapti? Har kuni tayyorgarlik. Dadam ham san'atga juda qiziqadilar. O'zlari ham biznesmenlar. Hech kim o'ylamaydi san'atga qiziqadi deb. Rostami? Nima ish qiladi? Qurilish sohasi bo'yicha. Yaxshi. Jamolni kutyapsizmi? Hozir kelib qoladilar. Mayli, unda men boray. Yana tushunmovchilik bo'lmasin. Yo'q, nega unaqa deyapsiz? Xijolat bo'lmang. Boshqa kun ko'rishamiz. Xo'p. Sog' bo'ling. Hozir. Vay, assalomu alaykum adajon asa. Assalom. Eshikni ochmaysizmi onasi? Voy, uzr, eshitmay qopman. Keling. Yaxshi o'tirasizlarmi? Rahmat, rahmat. Keling, beri qoling. Hozir ovqat tayyorlayman. Qizlaring ko'rinmaydi? Qizlarim Ruxsora uyda. Rayhona ozgina kechga qolayotgan ekan. Shunga qo'ng'iroq qilib qo'ygan edi. Qorong'i tushdi-yu. Yana qo'ng'iroq qil. Xo'p. Oliroq kela qolsin. Xo'p. Ruxsora, ona qizim, qo'y mana asal qizim. Ona qizim, assalom. Mana aqlli zukko qizim. So'ring, nechta baho olibdi bugun? Bugun 3ta 5 oldim maktabda. 3ta 5. Voy, asal qizim. Ko'rdingizmi, 3ta 5. O'zimni dono qizim, o'zimni aqlli qizim. Barakalla. Dadajon, menga qachon telefon olib berasiz? Voy, sizga ham telefon kerak bo'lib qoldimi? Voy, ona qizim, siz oldin katta bo'ling. Telefon bersan, darslaringiz qolib ketadi. Yo'q, dadajon, men chalg'imayman. Opamga ham olib berdingiz-ku. Darslarini ham qiladi, telefonga ham urguradi. Endi opajoning kotta-da, bolam. Baloni biladi-bila. Qo'ng'iroq qil qizingga. Xo'p, xo'p, hozir, hozir qilaman. Qani, yura qol qizim. Men hozir. Xo'p. Mana, uyimizga ham yetib keldim. Rahmat kattakon. Sizlarni ham ovora qilib qo'ydim. Ish qilib qaytishda qiynalib qolmaysizlarmi? Yo'q. Xavotir olmang. Reks yo'lni yaxshi biladi. Bemalol qaytib keta olamiz. Siz u yoqni o'ylamang. Xo'p. Rahmat sizga kattakon. Nima uchun? Ojizman deb tushkunlikka ham tushmaysiz.
İstedodli odamsiz. Men sizni juda ham hurmat qilaman. Ojiz demang, aslo bordir qalb ko'zim. Ko'zlaringizdagi dardlarni sezaman. Dilim his etadi bor mehringizni. Faqat siz tomonga yurakda. Juda ham zo'r. Qoyil qoldim sizga. Mayli, unda men uyga kirishim kerak. Yaxshi epolinglar. Xayr, Rex. Voy. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p, xayr. Yur, Rex. Uyga qaytamiz. Mumkinmi? Voy. Keling, dadajon. Ha, ona qizim, yaxshi o'tiribsanmi? Qizim, senda bitta gapim bor edi. Tinchlikmi, nima gap, dada? Tinchlik, tinchlik. Bilasan-ku, qizim, men senga juda qattiq ishonaman. Buni juda yaxshi bilasan o'zing ham. Rahmat, dadajon. Siz ishonchingizni albatta oqlayman. Qizim, faqat meni uyaltirib qo'ymagin. Xo'p. Mayli, qizim, bo'lmasa sen ham damin ol. Men ham chiqib damim olay, mayli. Xo'p. Yaxshi yotib tur. Yaxshi dam ol, qizim. Yaxshi dam oling. Aha, yaxshi. Jamoliddin. Bugun sal ko'proq ishlaymiz. Shuning uchun oyinga qo'ng'iroq qilib qo'yaman. Bilasan, konsertimizga juda yaqin qoldi. Shunga iloji boricha vaqtdan unumli foydalanishimiz kerak. Ke. Sen qaytarib tur. Sekin. Qaytarib tur. Men hozir shundoq qo'ng'iroq qilaman, qaytaman. Xo'p. Jamol, bitta o'zing o'tiribsan. Ketmaysanmi? Bugun ustoz bilan ko'proq shug'ullanar ekanmiz. Senga bir iltimosim bor edi, do'stim. Qanaqa iltimos? Bekatda Rayhon meni kutib o'tiribdi. Chiqib bora olmasligimni aytib qo'ya olasanmi? Uni telefon raqamini bilmaymanda. Albatta aytib qo'yaman, bo'ldimi shumi, boshqa gaping yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi, xavotir olma. Bo'lmasam, sen darslaringni qilaver. Bu yog'ini bizga qo'yib ber. Rahmat, do'stlarim, boringizga shukr. Yaxshilab tayyorlanginglar, Jamol. Ko'rishamiz. Bo'pti. Ey, Rayhon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xudoga shukr. Qalaysiz? Rahmat. Haligi bizni elchilikka yuborishdi. Tushunmadim, qanaqa elchilik? Bugun Jamol kela olmas ekan. Ishlar chiqib qopti. Yolg'iz ketmasin deb bizni yubordi. Tushunmadim. Hazillashyapti. Jamol darsda ushlanib qoldi. Yuring, kuzatib qo'yaman. A, mayli. Unda men uyga bora qolay. Bexijolat yuring. Yuring. Yo'q, sizlarni ham ovora qilmay. Yura qoling. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, ovora bo'lmaysiz. Ovorasi yo'q. Mayli. Marhamat. Voy. Ha, bolam. Hali ham uxlamadingmi? Hozir yotaman, oyijon. Bu nima? Qani? Voy, bu. Muncha chiroyli. Tug'ilgan kungami? Yo'q, oyijon, bir qizga sovg'a qilmoqchi edim. Rostdanmi? Hozir men buni yaltiroq qog'ozlarga chiroyli qilib o'rib beraman. Hozir.
o'rtoq, muzlam yapsan. Ha, qaraysizlar, yaxshimisiz? Sovuq. Nima uchun o'tirsanmi? U qizni dadasi bilan aloqaga chiqish qiyin bo'lmadi. Qana qilib? U qizni dadasi meni dadam bilan o'rtoq ekan. Ha. Dadasi Rayxonani dadasiga Jamol bilan ishqiy munosabatda yurganini yetkazib qo'ydi. Shunaqa degin. Qayerga boramiz? Ovqatlanishga. Buni yuvish kerak. Ketdik, buni yuvamiz. Bugungi tushlik mendan. Ketdik. Ketdik. Rayxona. Ha. Sizga sovg'am bor edi. Qanaqa sovg'a ekan? Voy. Voy. Mengami bu? Buncha chiroyli bo'lmasa. Rayhon? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Dada, haliga. Haliga? Nima haliga? Yig'ishlar. Tush oldimga. Oldimga tushman bunda. Menga qara qizim. Men seni ogohlantirgandim, ha? Nega meni uyaltirib yuribsan? Dadajon, biz faqat do'stmiz, xolos. Ko'rdim qanaqa do'stliklaringni, eshitdim qanaqa do'stliklaringni. Meni uyatga qo'yding. Agar tanish bilishlaring ko'rsa, boshimni qanday ko'tarib yuraman? Kelib-kelib meni guldek qizim, bir so'qir yigitdi ham. Yash ko'rib qoladimi? Qizim, agar meni otam desang, shu yigitdan kech. Dada, unaqa demang. Meni gapim gap, so'zim so'z. Qani yur uyiga. Tush oldim. Yur. Men o qizni tushungandek bo'lyapman. O'sha gap. Sevdiyman, jasoratli bo'la. Bo'lmasa sevgining ostonasiga yaqin ham yo'lama. Menimcha, o'zim uchun juda ham ko'p narsa oldim. Men ham ko'zi ojiz insonni sevaman. Uchi? Yo'q, hali o'zi bilmaydi, lekin juda ham sodda, samimiy, yaxshi inson. Sizdan iltimos, uni o'zingizga o'rgatib qo'ymang. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, hech qachon yarim yo'lda tashlab ketmang. Men buni juda ham yaxshi bilaman. Keldingizmi, Rayhon? Jamol aka. Men ketyapman. Qayerga? Men turmushga chiqyapman. Nima? Nimaga? Nimaga? Butun umr ko'zi ojiz odam bilan yashab yurmayman-ku, to'g'rimi? Men ham odamman. Meni ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Menda xafa bo'lmang. Meni boshqa bezovta qilmang. Rayhon. O'tiring iltimos. Rayhon. Thank you.
Demek Cemal, ne karabdan gitmemiz, hop? İyi. Reyhan, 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 Reyhan. Cemal? Dinçliği mi senge ne mi buldu? Ya mazen yok mu? Yok, yakışman ustaz. Yakışmış ha? Hı. Bunda başkattan başlayalımız. Fikrini yıkval. Dikkatini cemle. İyi. Reyhan, Reyhan. Stop. Ne mi buldu? Men ketsam bo'ladi mı? Mayli bugün damala qovundi. Menimcha charchagansan bugün. Lekin esingdan chiqmasin. Konsert juda yaqin. O'zingni ehtiyot qil, xo'p? Bor. Xo'p, ustoz. Bor aka. Uzr, sizni savollarga ko'mib tashladim. Do'st sizningcha kim? Siz bugün ularsiz o'zingizni yolg'iz his qilasizmi? Shahlo, men yolg'iz emasman. Kim mensiz qolgan bo'lsa, o'shalar yolg'iz. Men do'stni vinoga o'xshatardim. Yillar o'tgani sayin mazali bo'lib boraveradigan. Lekin hech qachon bunday bo'lmaydi. Balki boshqalar do'stim deb ko'ksini kerib yurar. Lekin men unday qila olmayman. Meni ko'kda bir do'stim, yerda bir do'stim bor. Shuni o'zi yetarli. Sizning hayotiy falsafalaringiz meni biroz shoshiltirib qo'ymoqda. Aytadiku, boshidan o'tganni qoshidan o'tma. Yordam kereyimi sizge? Menge hiç kimi yordam bir olmaydı. Qayerge borishingiz kerak? Ovora bo'lmang, o'zim yetib olaman. Yuring, men o'zim kuzatib qo'yaman. Yuring. Ehtiyot bo'ling. Sekin, sekin. Xo'p. Siz ham ovora bo'ldingiz. Hozir. Ana. Bo'lam. Haligacha kiyimlaringni almashtirmadingmi? Bo'la qol. Ovqat suzaman. Ishtaham yo'q. Tuz yemisan? Bilmayman. Bolam, sen tug'ilganingda shifokorlar seni yashamaydi deyishgan. Lekin sen kurashding. Yashash uchun kurashding. Qo'shiq aytaman deding. Yana kurashding. Endi bu yog'iga ham yengilmasliging kerak. Sen hali albatta bularni yengib o'tasan, bolam. Chunki sen meni yagona tayanchimsan, bolam. Avvaliga otam meni tan olmadi. Endi bo'lsa, sevgilim. Bolam. Hayotda har xil insonlar bo'lar ekan.
Ularning yaxshi yomoni o'zidan o'zi ajralib chiqaveradi. Sen unday insonlarni emas. Balki senga mehr bilan boqayotgan insonlarni qadriga yet. Shunda baxt hamisha sen bilan birga bo'ladi. Qani bolam, kiyimlaringni almashtir. Birga ovqatlanamiz. Bola qon. Rayhon. Yuring ketamiz. O'zim kuzatib qo'yaman. Yuring. Charchadim armonlardan. Yolg'onlardan charchadim, do'stfat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, ozorlardan charchadim. Yig'lamang bu holimga, achinmayman molimga, javob yo'q savolimga, gumonlardan charchadim. Olmadım bir chin dost, g'am devori ustman ust, soxta salom inson yuz, shaytonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim, do'stfat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, yomonlardan charchadim, do'stfat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Yomonlardan charchadim. Jamol, tabriklayman. Zo'r kuylading. Gap yo'q. Rahmat. To'yimda o'zing qo'shiq aytib berasan, ha Jamol? Ha, xudo xohlasa. Rahmat. Nima uylanyapsanmi? Ha. Bilasanmi kimga? Kimga ekan? O'sha sen bilgan do'sting Rayxonga. Haligi do'stim Rayxonaga? Ha. Rayxon biz do'stmiz deganda. Yoki do'st emasmisizlar? Yo'q, to'g'ri aytibdi. Biz do'stmiz. Ha, mayli. Ketdikmi? Mayli, bora qol. Mayli do'stim. Ko'rdingmi Nozim? Assalomu alaykum. Yaniga yil seni ham shunaqa tayyorlaymiz. Tushundingmi? Bo'shashmagin sen ham. Omadingni bersin. Rahmat ustoz. Do'stim, kutaman. Rahmat. Xo'p. Charchamadingmi? Yur,
O'tkir Shomurodovich bilan seni tanishtiraman. Salom Jamol, qo'lingiz opaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga konsert juda ham yoqdi. Rahmat. Bu yog'iga bo'shashtirmang. Rahmat. Ovozingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Eh, Jamol. Omadingni versin. Yur, ketdik. Do'stim, 5 daqiqada mashina keladi. Ungacha kutib turamiz. Ha. Assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum. Ovozingiz tanish. Men haligi tunov kuni sizni yo'ldan o'tkazib qo'ygandim-ku. Esingizdami? Ha, esladim, Kumush. Qoyil. Topdingiz, zehningiz o'tkir ekan, Qoyil. Bu yerda nima qilyapsiz? Konsertingizga kelgandim. Yo'q, sizga yoqdimi? Judayam. Ovozingiz chiroyli ekan. Do'stim, mashina keldi. Qani yur. Ha, mayli. Maylimi sizni kuzatib qo'ysam? Rahmat. Ketdik. Ketdik. Mayli. Sekin. Qaydasan, yoshim? Opang uyg'ondimi? Qayerdaligini bilmayman. Kechasi qanaqa qildingmi? Qayerda turdingiz, Malika? Xayrli tong. Qo'ymog'imni tumalak qilmang. Alo. Assalomu alaykum, Jamol akam. Va alaykum assalom. Xayrli tong. Salom. Jamol? Ha. Ha? Hozir beraman. Ha? Senga. Ha. Meni? Ha. Alo? Alo, Jamoliddin sizmisiz? Ha, menman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ertaga soat 11:00 da sizni ovoz yozish studiyasiga taklif qilamiz. Nima? Rostdanmi? Ha, ertaga sizni uyingizni oldiga mashina jo'natamiz. Ko'rishguncha. Ha. Rahmat, rahmat. Ha. Ha, bo'ladi. Tinchlikmi? Oyajon meni ovoz yozish studiyasiga taklif qilishdi. Ana, ko'rdingmi bolam? Aytuvdim-ku senga, hammasi yaxshi bo'ladi deb. O'zim istedodli o'g'lim. Qachondir shu kunlarni xayolingizga keltirganmisiz? Men oldimga maqsad qo'yganman. Orzularimga yetish uchun mehnat qilganman. Mevasini berish esa Allohdan. Shukr, behisob shukr. Kiring. Mumkinmi, assalomu alaykum? Mumkin. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Men kinolarga musiqa bastalayman. Shunga sizni ovozingizni ko'rmoqchi edim. Mayli. Qani, yuringchi bo'lmasam. Singlim, siz shu yerda o'tirib turasiz. Qani ketdik. Yuravering, yuravering. Bemalol. Tabriklayman. Mana sizga ajoyib o'ziga yoqadigan ish topildi. Hammasi siz tufayli. Nega endi men tufayli? Onam doim aytadilar. Agar yoningda qalbi toza, sofdil inson bo'lsa, ishlaring hamisha o'ngidan keladi deb. Kumush. Hola be. Rahmat senga. Sizga ham rahmat. Nima uchun? Yonimda turganingiz uchun. Rahmat. Ha, Nozim, to'y qachon endi? Hech qachon. Iye, bu nima deganing?
Rayhon'un dadası işten getirdi. Benim dadam ular bilen kuda buluşunu istemeyipti. Rayhon'a ne mi buladı indi? Ne mi bulardı? O şey kor yigitge yana kaytadı. Şimdi onge cemalem karamaydı. Onu sevgen kızı var. Cemalem içiden pişken. Cemalem içiden pişken. İstesen onu hem uzunluk kılı var. Yaşlıgından buralarını kur olmadığın adetin var idi ki. Bu ne degenin? Bu degenim. Sen de ki pastikaş dostum yok degenim. Ye Bobur kayakta. Umur kıskayken, ketarken burada. Hayoller girdobi meni qiynaydi. Axir men emasmi seni tark etgan? Nega buni yurakkina bilmaydi? Ha, itini tashqariga chiqarib yubordim. Ha. Yaxshi qipsiz. Hozir men ham chiqaman. Seni kuzatib qo'yaman. Ovora bo'lmang, o'zim chiqaman. Juda chiroyli kiyinibsan. Tinchlikmi? Qayoqqa ketyapsan? Aylangani oyjon. Ha, mayli. Faqat ehtiyot bo'lgin, bo'ladi. Xo'p. Xavotir olma. Rex. Ana. Iting kutib oladi. Ha. Yaxshi o'tiring oyjon, tezda qaytaman. Ishqilib, shu topgan baxting chim bo'lsin bolam. Turib qo'ymadimmi, kumush? Jamol aka. Kuttirish yaxshi emas. Uzr, uyda biroz ishlarim chiqib qoldi. Agar jarimasini to'lasangiz, aybiz yuviladi. Qanday jarima ekan? Men uchun qo'shiq kuylab berasiz. Shumi faqat? Shu faqat. Jonim bilan. Mayli. Ketdik. Sizga berilgan yangi imkoniyatmi? Bilmadim, bilmadim. Buni vaqt ko'rsatadi. Eng asosiysi, men endi ojiz emasman. Kimni kimligini esa o'zim uchun bilib oldim. Behisob shukrlar bo'lsin. Bir sinov berib, atrofimdagi odamlarni kimligini bilish uchun imkoniyat berdi. Ha, aytgancha, sizga beradigan ilk savolim esimga tushdi. Qani? Siz mendan rostdan qo'rqdingiz yoki rostdan ham hayajondasiz? Hayajon. Mayli, savolingizni berishingiz mumkin. Qanday qilib yorug' dunyoni ko'ryapsiz? Men ko'p izladim. Tug'ma ojizlar hech qachon ko'ra olmas ekan. Bu avvalambor Xudoning mo'jizasi desam bo'ladi. Lekin chuqur tibbiy tashxis meni tug'ma ojiz emasligimni aytdi.
tug'ilish paytidagi e'tiborsizlik tufayli. Men mana shuncha payt shu ahvolda yurdim. Keyin esa operatsiya. Muolajalar va mana bugun sizni qarshingizda ko'zoyniksiz o'tiribman. Sizga kattakon rahmat. Menga ko'p narsalarni o'rgatdingiz. Shahlo, sizga eng oxirgi iltimosim. Nima? U yigitni ehtiyot qiling. Ko'zi ojizlarni, qalbi ochiq bo'ladi. Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim. Dost fat ilallardan, yamanlardan çerçedim. Bir kum yitip kadrimge, gül keltirip kabrimge. Zor bularlar mihrimge, azarlardan çerçedim. Yığlamayın bu halimge, acın. Men malimga javob yo'q savolimga gumonlardan charchadim topolmadim bir chin do'st g'am devori ustman ust soxta salom inson yuz shaytonlardan charchadim charchadim hasadchidan ig'vogar g'iybatchidan ilon tish tuhmatchidan chayollardan charchadim Ahad kela olmas ekan. Yolg'iz ketmasin deb bizlarni yubordi. Biz bitta o'rmonimiz deb shirpanja qoplanmiz deb jag' yirtdi insonimiz deb hayvonlardan charchadim. Allah ne uchun ularga yetmas kuchim tugadi ko'zda yoshim savollardan charchadim yomonim ezdi g'amlar muhabbat ko'zim namlar xiyonatkor eh sanamlar charchadim dostim Ahad qayumni qalbimdagi qayg'umni buzman ko'ngil uyimni beorlardan charchadim charchadim armonlardan yolg'onlardan charchadim Dost fatilalardan